Wafers. Barakali aksiyada barakali sovg'alar. Akfa Lighting mahsulotini xarid qiling va boriga baraka ko'rsatuvning ishtirokchisi bo'lish imkoniyatiga ega bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Zo'r TV telekanalida aynan siz kutgan loyiha Boriga baraka dasturi va bugungi ishtirokchilarimiz orasida aynan avtomobil yurtishini chindan istayman. Sababi aynan ekran qarshisida va studiyamizga kelgan tomoshabinlarimiz bir turishibdi. Mana shu kostyumni kiysam, mashina yutiladi. Oq kostyumni kiysam, uy yutiladi. Mayli, bugun mashinadan boshlay qolaylik. Barcha-barchaga omad tilab qolaman. O'yinimiz bosh homiysi Crafers savdo belgisi. Crafers bu totli hayot. Crafers mahsulotlarini xarid qiling. Aynan promo kodni qisqa raqamlarga yuborishingiz kerak bo'ladi. Yana bir homiyimiz Akfalayt hamda Luchem savdo belgilari. Bularni ham mahsulotlarda xarid qilasiz va promo kodlarni yuborishingiz kerak. Agar o'sha tasodifiy raqam generatori sizni raqamingizni aniqlasa, mana shu studiyadan turib sizga qo'ng'iroq qilamiz va nasib etsa o'yinimizda ishtirok etib, qo'lingizda qo'njingizni bir dunyo sovg'alarga to'ldirib ketishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun Boriga baraka tezon o'yini boshlandi va dastlabki ishtirokchimiz Surxondaryo viloyatidan tashrif buyurganlar, Jarqo'rg'ondan Nargizaxon. Keling, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni tanishtirsangiz. Men Surxondaryo viloyat, Jarqo'rg'on tuman Surxondan Rahima Nargiza bo'laman. Xush kelibsiz. Rahmat. Crafer savdo belgisini shirliklarda xarid qilgan ekansiz. Sizmi? Ha. Sizga qo'ng'iroq qilganimizda agar adashmasam, oyingizni birinchi bo'lib telefonni ko'tardilar. Kimlar kelishdi siz bilan? Xo'jayinim, pochcham, akam, ukam, singillarim kelishgan. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Kayfiyatingiz yaxshimi? Siz umsizlar. Bitta mashinaga 4 ta shopir ko'p emasmi? 2 ta mashinaga. Yetadi. Gelmaganlarda, ha? O'yinimizda ishtirok etayotganingizda men juda ham xursandman. Umid qilaman, bugun yaxshi sovg'alar bilan ketasiz deb. Sababi bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketmagan. Bizga keyingi ko'rsatuvimizdan ishtirokchisini aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Uning uchun biz qo'ng'iroq qilamiz. Kumushxon, telefonimizdan olib chiqsangiz. Va hozir raqam tanlaymiz, qo'ng'iroq qilamiz. Rahmat. Har doimgidek Art by Sofia modalar uy taqdim etgan liboslar Kumushxon. Demak, tasodifiy raqamli generatorni hozir bizga taqdim etishadi. Raqam tanlaymiz. Nasib etsa, nasib etsa biz ishtirokchimizni aniqlaymiz, Xudo xolasa. Ne kayfiyatingiz yo? Kayfiyatim yaxshi. Sal hayajonlanyapman. Nima hayajonlanasiz? Voy, hech ham hayajonli joyi hozir bitta tugmachani bosganingizda hamma hayajon yo'q ketib qoladi o'z-o'zidan. Mana shu tugmachani bosib bering. Hozir raqam aniqlaymiz va qo'ng'iroqni amalga oshiramiz. Oh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni Zo'r TV telekanalidan Boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Ismi sharifim Muzaffarbek Mirzabekov. O'zingizni tanishtirsangiz. Toshkent shahri Yashnobod tumani. Ismingiz? Oxir. Aha. Siz Crafer savdo belgisini biror-bir mahsulotda xarid qilmadingiz? Ha. Yani şikolatlarını aldık. Oo. Demek sizi korsatuğu taklif kılamız kelasa, Xudo xolasa. Aha, rahmat. Bo'ldi. Demek muharlarımız bağlanışadı. Rahmat kattıgan, salamat bo'ling. Sağ ol, rahmat. Sağ ol, bo'ling. Marhamat, Kumushxon. Mana, keyin korsatuğun iştirakçısını aniqladik. Hayajonlanmang. Ali, içki xotirjamlik, içki xotirjamlik dedi. O'yinimiz shartini tushuntirib o'taman. 24 ta tugmacha, 24 ta katta, 24 ta sovg'a. Nechtasam shuncha ixtiyoriy tugmachani bosasiz, o'sha sovg'alar o'yindan chiqib ketadi.
Bilas, dalalarımız var, çıkışadı, soğa taklif kılışadı. Asayız, oyun toxtaydı. Omasdan oxiriga keladigan bo'lsangiz, ikkita tugmacha qoladi. Bittasini tanlaysiz, shu sovg'a sizniki bo'ladi. Qiynamasa? Yo'q. Boshingiz omad sizga yor bo'lsin. Rahmat. Boshlanishiga ixtiyoriy 3ta tugmachani bosing. Xohlagan 3ta tugmachangizda. Kumushxon keling. Aynan mana shu 3ta sovg'ani birinchi bo'lib o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Televizor chiqib ketdi. Mikser chiqib ketdi. Juda yaxshi. Va uchinchi sovg'a Fanonga voucher chiqib ketdi. Rahmat, kattakon. Juda yaxshi boshladingiz, to'g'risini aytaman. O'zi nima yutish niyati bilan keldingiz? Endi nasib qilgan. Endi hamma shunaqa deydi, bar ham bitta bo'ladi, deb niyat qilib keladi-da. O'sha niyatingizni ayting. Uyimi, mashinam, to'g'risini aytiring. Ikkalasidan biroq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ha, bo'lar ekan u. Yo, men bir narsaga hayron qolaman-da. To'g'ri, avvalan boshi nasib. Ishtirokchilarni so'rasam, nasib qilgan dedi. Vaholanki o'z ichida uy yoki mashinada turgan bo'lishadi. Asosiy eng ko'z. Lekin hech qaysi ishtirokchilar hali eshitmadiki, men go'rt yutgani keldim deganini-da. Shunaqasi ham bo'lib qolar-a. Chunki ishtirokchilarimizga nima yutishlar o'z qo'llarida. Davom etamiz. Ixtiyoriy 2ta tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu 2ta sovg'ani ham chiqarib yuboryaptilar. Mini pech chiqib ketdi. O'z turgandilar, o'zi suv bo'lsa pechkaga nima bor? Havo sovutgich, lekin bu kerak narsa edi, havo sovutgich. Har holda issiq, juda ham issiq bo'ladi. Jarqo'rg'onda eng issiq necha bir 60 gradusga chiqdimi? Chiqadim. Undan ham oshib ketsa kerak. Oshib ketadi. Demak, borga baraka tez o'ynaymiz. Keling ustoz. To'xtavoradigan azizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi keldingizmi? Xudoga shukr. Endi menga qarang qizim. Men bilasiz, televizor ko'rgansiz. O'shaning uchun maydalashib o'tirmayman. Maydalashib unamana deb o'tirmayman. Bo'ladiganini aytib qo'ya qolaman sizga. Muzlatgich beraman. O, changyutgich beraman. Mikroto'lqinli pech beraman. Bitta kir mashina beraman. Mana 4ta yaxshi narsani aytdim. Lekin o'ynashga haqqingiz bor. Hali 2 kilodan bittasini yutsam deganingizni ham eshitdim ayada. Xursand bo'ldim, lekin niyatingizga yeting. Ammo lekin men aytgan narsani olmaganlar ham xafa bo'lib ketganlarni ko'pini ko'rganman. Nima deysiz? Ozgina o'ynay. Ozgina o'ynasinlar Muzaffarbek. Ozgina o'ynab ko'ring. Yo, qo'shayman mabodo. Agar qo'sh desangiz, qo'shaveraman. Men tanti odamman. Ozgina o'ynay. Ozgina o'ynasinlar. Mayli, mayli, o'ynang. Qo'sh siz qo'shaman deganlar. Bo'pti, boshdan qo'shing, chiqib ketaman demaysizmi? Ey, soddalik qildingiz-da. Davom etamiz. Ixtiyoriy yana 3ta tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu 3ta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Multipishirgi chiqib ketdi. Changyutgich chiqib ketdi. Juda yaxshi. Va 3-chi sovg'a. Go'sht maydalagich chiqib ketdi. Rahmat, kattakon. Olqishlab turinglar azizlar. Imkoniyatlar juda ham zo'r. Qarang, lampochka dazmol, mashinani shuna chiqarib oling, bir amallab toping, qayerdadir bor deyman mana shunda. Demak, akangiz kim edi, akangizlar otlar nima? Akam buvam o'g'illari Toshmurod akam bo'ladilar. Ha, Toshmurod aka, assalomu alaykum. Toshmurod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat.
muhokama qanaqa bo'ldi? Ishondinglar, ishonmadinglar? Endi hammasi shu savolni beraveradi o'zi. Yo'q, ishondik. Yangam onalari telefonni birinchi ko'targan ekanlar. Ha. Keyin bizga telefon qildilar, mana shunaqa bo'ldi deb. Yo, ishondik. Qo'rqchi bo'lib borasizlar. Yo, men bir narsaga hayron qoldimki, shunaqangi xursand bo'layaptilarki, bu zo'rda endi. Shunday, shunday. Davom etamiz, ixtiyoriy bitta tugmachani bosing, xohlaganingizni. Keling, Kumushxon, mana shu savolni ham o'yindan chiqarib yuboraptilar. Krafirsan xos to'plam chiqib ketdi. Shirliklar edi. Bu shirliklar yaxshi ko'rasizmisiz? Yaxshi ko'raman. O'shachin krafir shirligini olganman. Nima, vaflimi, pechenyemi? Termizga qaynsinglimning do'koni bor, Jon Qobil akaning do'koni. Shu do'kondan shokoladlar, pechenyeklar olgandik. Ana o'sha do'kon endi gullab yashnayveradi. Keling ustoz, keling, keling, ha? Muzaffarbek. Hop. Men sizni bir pas o'yiniga keyin chiqarsiz deganiga ixtiyotdan chiqdim-da. Lekin yaxshi ketyapsiz aslida. Aslida yaxshi ketyapsiz, lekin men aytgan narsamni ham o'ylab qo'ying. Yaqinda o'yinda bir narsa so'rasam mayli. Mayli. Qani shogirdingiz? Shogird. Jonajon shogirdingiz. Yo, shogirdni hamchi ko'p narsa o'rgansa-chi ketib qolar ekan. Yo'g'a? Endi yeng o'rganadigan olib kel. Yurimiz-a yo'q biza hali ketmasa hech qayerga. Yo, sendan ham kichkinasini oldim. Yo'q. Gapga kiradi ular. Ulug'bek degan yigit, yangi shogirdlardan. Ulug'bek degan yigit shu yerda o'tiribdi. Ustoz nima ish buyurasiz dedi, shoshmay tur dedim. Shoshmay turib qalyap. Ha. Chinarli. Ey, Ulug'bek. Oh, men bo'lam. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Ulug'bek qolmaydi. Sizsiz. Yaxshisiz. Qolmaydi, kenja vakili. Rahmat. Hozircha kenja. Ulug'bek, hozircha. Men senga bir joyda o'tirgandim, tentirab yurishingni qarab, yo'q, deb shuni bu yerga chiqqan. Yo'q, Kumushxon bu yerda ekan, dedim-da, shunga harakat qilyapman. Nomeri? Ha. Boriga barakaga chiqaman, men zo'r tuyda ishlayman desam ishonmadi. Qarasam, o'zi ham o'sha ishlar ekan. Harakat topib tur. Chidam ber ko'rmanman. Seni uylantirib qo'ydik yaqinda. Endi jim, bunaqa har teshikdan kirib chiqadigan bo'lmagin. Bilasiz, bir tovuqqa ham don kerak, ham suv kerak deganlarida. Tovuqqa katak kerak oldin. Ha, bu gapni so'ra. Men qizimga men bir ikkita sovg'alar berib olay. Bemalol. Berib olay sovg'a. Agar sovg'a bermasam o'zim mazam qochib qoladi. Mana taklifsam bo'ladimi To'xtamurod aka? 3-4 kun oldin bir ayol chiqdilar-da o'yinga. Chiqibdi, chiqibdi oldin. O'ynayman, o'ynayman, o'ynayman chiqib, bu narsa beraman, bu narsa beraman desam o'ynayman, o'ynayman. Oxiri hech narsa tegmay qoldi. Kim o'ynadi keyin? Men o'ynadim oxirida maynaqasidan qilib. Ishonchim men sizga. Yana bitta qaytaraman. Xo'sh. Muzlatgich. Chang yutgich. Smartfon. Televizor. To'rtta bo'ldi. Yana bitta qo'shib qo'yaymi? Gaz plita qo'shib qo'ydim. Gaz bora? Beshta narsa. Sizga eng oilaga kerakli kerak narsani aytdim. Anaqa qarab turibman, juda ham yuvosh, aql bilan o'ynayaptilar. Rozi bo'lmaydi odamni gaplariga. Men bilaman bu odam sizga aldab qo'yadi hozir. Rozi bo'lmang, o'ynay, qalish. Imkoniyatingiz juda ham katta. Men aldashga uyalaman. Men hech kim aldagan emasman. Men sizga hozir 5 ta narsa, uyga kerakli narsani aytdim. Yo, o'ynayman desangiz, o'ynayvering. Xaraqit bermayman. O'ynamagin deb aytmayman. Nima taklif qilganim esingizda bormi? Esimda. Aytingchi. Gaz plita. Oxiridan boshladingiz. Eslab qololmadim, to'g'risi chang yutgich. Chang yutgich. Muzlatgich. Muzlatgich. Smartfon. Smartfon. Konditsioner. Ya, aytmadim buni. Maruchcha bilmayman, bunaqa ayta olmasdim baribir. Bitta o'yna yana keyin mayli. Ha? Televizor dedimmi? Nima bo'ldi, ha? Aytdingiz, aytdingiz. Men mana shu hozir dodam sanab o'tgan narsalarga men yoniga kirmochni qo'shaman, bo'ladimi? 6 ta narsa bo'ldi shunda. Ey, menga qara, senga bozori buzgin dedimmi? Yo'q, yo'q, to'g'ri. Mana bazini. Nima qilasan, bozori? Men ishlab turgan joyda aralashsam-san. Sekin-sekin tushaman-da endi.
Devam etmez. İhtiyari ikide tükme çene basın. Kumushxon keling, mana shu ikkita sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Graffersda uy chiqib ketdi. Lekin mashina turibdi. Nima mashi? Taxmin ayting. Bilmadim. Qani bilamiz. Grafer savati chiqib ketdi. Lekin avtomobil turibdi. Aytdilar u, uyimi mashinamiz ham kiradim tas bo'lsa hech zarar qilmas edi dedilar. Demak, uy chiqib ketdi, lekin mashinamiz turibdi. Mashina bor, imkoniyatingiz yaxshi. Davom etamiz. Ixtiyoriy, yana ikkita tugmachani bosing. Marhamat. Kumushxon, keling, mana shu ikkita sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Smartfon chiqib ketdi. Va lapska chiqib ketdi. Juda yaxshi. Ketdimi? Ha, lampi ketdi. Ya. Yaxshi bo'pti, dam chiqani ketgan. Uni qo'l xalaq berar chu. Ulug'bek. Labbe. Ebiyaqa ke. Qanaqa shogirdsan, men to'rgan turmaysanmi? Nimalar dedim men? Esimdan chiqibdi, nimalar dedingiz? O'zim yomon urdingiz deb hozir mani. Men orqada urdilar-da, men aqlli qilmagan. Esli shogirdlarim sizlar ekansizlar. Buni o'rgatganda o'zim ham esim qolmasa kerak o'zi bu. Hayr. Bilmasam. Taklif beraman, menga qara. Aha. Kechib tur. Xo'p, sanam. Xo'p. Muzlatgich beramiz 1. Xo'p. Xo'sh. Kir yuvish mashinasini beramiz 2. Oh. Chang yutgich beramiz 3. Mikroto'lqinli pech beramiz 4. Aha. Yana nima bering? Ayting. Mash qo'lim qolib ketmasin. Nima beray, tomoshabinlar, qani kim yordam bera oladi? To'rtta narsa aytdim. Beshinchi ochib qo'yatdik. Ha. Televizor beraman, xo'p. Mana. 5ta bo'ldi. Barakami? Baraka. Baraka. Buyursin. Endi siz qaytarasiz. Nimalar berdim? Televizor. Yana janor oxirdan boshladi. Teskar tomonga muzlatgich. Muzlatgich. Ha. Televizor. Ha, xabar qo'yib qo'ya qoling. Mikroto'lqinli pech. Hop. Changyutgichmi? Changyutgich. Svar qanaqa mashina? Kir yuvadigan mashina. Mana 5ta narsa. Ketgan narsa. Eslar kas. Barakasini bersin. Davom ettiring. Sog' bo'linglar. Sovg'alar muborak bo'lsin. Rahmat. Nimaga rozi bo'ldingiz? Hali mashinada turdi-ku. Bo'ladigan ish qila qoldim-da. Nima yutgan bo'lardingiz agar oxirgacha kelganingizda? Demak, oxirda bosamaniga tugmachani olib qo'yasiz, o'shani oxirda bosasiz. Xo'p. Xo'sh. Ixtiyoriy 7ta tugmachani bosing. 7ta? Ha? Vah, o'zlari 7ta. A, o'yin tugadi-ku. 1 2 3 4 5 6 7. Keling, Kumushxon, mana shu sovg'alarni chiqarib yuborardilar agar davom etganimizda 3tadanmi, 4tadanmi, 2tadanmi, 1tadanmi tugmacha bossa baribir. Mi quloqchilari chiqib ketar ekan. Gaz plitasi ham chiqib ketar ekan. Maishiy texnika kichik to'plami chiqib ketar ekan. Qarang.
Krafers'tan Nexus uçakta bilem çıkıp giderken. Karay. Hoş. Kanatçıya voucher çıkıp giderken. Notebook çıkıp giderken. Uy cihazları katta toplamı ham çıkıp yeter ekan. Karay. Taloviz. Ha yaxşı bo'pti. Sal qoldi. Sal qolishiga sal qoldi deydi. Xo'x. Dazmol elektr choyni kirish mashinasi Akfa Midline'ga voucher mana shu 4 ta sovg'a qolar ekan. Yana ixtiyoriy 2 ta tugmachani bosishingiz kerak, boshqa sovg'alar ham chiqib ketardi davom etganimizda. Marhamat. Kumushxon keling, mana shu ikkita sovg'ani ham agar davom etganimizda chiqarib yuborardilar. Akfa Midline'ga voucher chiqib ketar ekan. Va elektr choyni chiqib ketar ekan. Dazmol bilan kir yuvadigan mashina qolar ekan. Dazmol hamda kir yuvadigan mashina. Ana edi Nargizaxon, o'sha oxirda bosmandagi tugunchingizni bossangiz, shu sovg'a sizniki bo'lardi agar boyiga taklif qilingan 5 ta sovg'ani olmaganingizda. Marhamat. Tugunchacha o'sha sizniki bo'lardi. Demak, mana shu sovg'a sizniki bo'lardi. Xo'sh. Kumushxon keling. Aziz yurtdoshlar, Surxondaryo viloyatidan tashrif buyurgan yurtdoshimiz Nargizaxon boriga baraka televizion o'yinida ishtirok etdilar. Ustoz taklif qilgan zo'r sovg'alarni oldilar. Agar olmasdan oxirigacha kelganlarda bugun boriga baraka televizion o'yinimizda mana shu sovg'ani egasi bo'lardilar. Dazmol! Kir yuvadigan mashina qolardi. Rahmat. Sovg'alarim bor bo'lsin. Rahmat. Voy yaxshiligi xizmat qilsa. Qarang, kulsangiz bo'lar ekan u boshdan beri. Voy, yaqin insonlarga salom tabrigingiz bo'lsa kerak, ha? Mana shu turburchining ichida kamera turibdi. O'sha qarab bemalol aytishingiz mumkin. Juda ko'p salom tayyorlab kelganman. Bemalol. Avvalambor hamma yurtdoshlarimiz va xodoshlarimizni ro'za, Ramazon, rohat oyi bilan tabriklayman hammalarini. Keyin sizlarga ham katta rahmat taklif qilganlaringiz uchun. Ota-onamga salom. Qayna qaynotamga, opa singillarim, ukajonim, kelinim Zilolaga, qaynopa qayin singillarimga salom. Tanish bilish, men tanigan hammaga salom, sinfdoshlarim, kursdoshlarim, mahallamizdagilarga, qo'shnilarimizga, qarindoshlarimizga, hammalariga salom. Uyda kutib o'tirgan bolajonlarimga salom. Qizim Marjona, Shahloxonlarga salom yo'llayman hammalariga. Surxondagi hamma men tanigan hammalariga salom. Rahmat kattakon. Sovg'alar muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshiga xizmat qilsin, umid qilamiz. Yana Krafer savdo belgisini shirinlarda xarid qilasiz. Raqamingiz chiqadi, xudo xolisa yana taklif etamiz. Rahmat. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Xo'pimiz, Krafer savdo belgisidan sovg'a bor. Marhamat. Kumushxon sovg'ani olib chiqib bersangiz. Mehmonlarimizga. Rahmat kattakon. Aziz yurtdoshlar, Zo'r TV telekanalda boriga baraka televizion o'yini biz davom etamiz. Keyingi ishtirokchimiz ham Krafer savdo belgisini masofadan xarid qilib, qisqa raqamga, ya'ni 9600 raqamiga promo kodni yuborganlar. Ularning telefonlarini aniqlaganmiz, qo'ng'iroq qildik, tashrif buyurlar. Hozir esa o'yinimiz bo'ladi. Qisqa tanaffus. Boriga baraka televizion o'yini Zo'r TV telekanalda o'yinimiz boshqa biz Krafers savdo belgisi. Krafers bu totli hayot. Qolaversa homiylarimiz Akvalite hamda Luchem savdo belgilari. Men esa Krafers mahsulotlarda xarid qilib, promo kodni 9600 raqamiga yuborgan yurtdoshimizga taklif etmoqchiman. Jizzax viloyati Jizzax shahridan O'tkirbek, keling marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Xush vaqtuling. O'zingizni tanishtirsangiz. O'zim O'tkir, ismim Normatov.
Jizzax shahridan man. Sal hayajon bo'lsak. Kech qilsa, kech qilsa. Uylanganda bunchalik hayajonlanmaydi odam. Balkim. Balkim. Siz bilan birga kimlar kelishdi O'tkirbek? Ota-onam. Turmush o'rtog'im. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Kayfiyatingiz yaxshimi? Salomatligingiz yaxshimi? Xursand bo'ldingizmi o'g'lingizning raqami chiqqanda yo? Albatta, albatta xursand bo'ldik. Mashina yutsa uyga kirgizaman yo'masam yo'q dedingizmi? Yo, unaqaga bo'lgan. Taqdir qani bo'ladi endi. Nima yutsa ham boriga barakadan sovg'a deb qabul qilasizlar. Shunday, shunday. Xudo xolasi, xudo xolasi. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Salomat. Niyat nima bo'lsa? Mashinangiz bor menimcha. Bor. Ha, uy bor. Kamlik qilmaydi. Uy yortchasi bo'lmaydi, u ham bir vatan. To'ppa-to'r, to'ppa-to'r. Crafers'dan nima xarid qilgan edingiz? Crafers'dan shu vafli, plechni shokoladlari. O'zingizga mi yo uydagilarga? Bollaga. Bollaga. Ha, bolla ishda siz promokod tushib yubordingiz. Ular iste'mol qiladi, biz o'chirib jo'natamiz. Ha, to'g'ri. Xarid qiladigan va o'chirib yuboradigan siz iste'molchi ular. Tushunarli. Bizga keyin ko'rsatuvimizdan ishtirokchilarni aniqlab berishingiz kerak, O'tkirbek. Kumushxon, telefonimizdan olib chiqsangiz. Rahmat. Art by Safiya modalar uy taqdim etgan liboslar har doimgidek. Tasodifiy raqamlar generatorini taqdim etsanglar. Tugmachani bosib berasiz mashina. Bismillah. Xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni Zo'rtava telekanaldan boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Ismim Muzaffarbek Mirzabekov. Bo'ldi aka, rahmat, rahmat. O'zingizni tanishtirsangiz. Boriga baraka ko'rsatuvdan tanishtiring. Va alaykum assalom, o'zingizni tanishtiring. Men Kubadan asilbekman. Kubadan Asilbek. Ha, Quvadan, Asilbek Farg'onadan, Quvadan. O'sha Farg'onani Kubasdan-da. Asilbek Crafter savdo belgisini shirligida xarid qilmoqdingiz? Ha. O'zimiz sotardikmi, jo'natdim o'chirib. Ha, tushunarli. Sizni ko'rsatuvga taklif qilamiz, kelasiz, xudo xolasa. Ha, albatta boraman, albatta. Bo'ldi, sizni kutamiz, bog'lanishadi va suratga olish kunini aytishadi. Rahmat. Xo'p bo'ladi, rahmat katta sizga. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Kumushxon. Farg'ona viloyati Quvadan. Men hazirlashib Quvani Kuba deb qo'yaman-da. Omad sizga yor bo'lsin. Boshlanishiga ixtiyori ikkita tugmachani bosing. Kumushxon, keling, mana shu ikkita sovg'ani birinchi bo'lib o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Dazmol chiqib ketdi boshlanishiga. Kriush mashinasi chiqib ketdi. Rahmat kattagon Kumushxon. Sizga qo'ng'iroq qilganimda hech ajablanmadingiz-da. Men kutganda, men bilgandim deganday bemalol. Hayajon yo, boshqa yo de. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Men shu telefonlar kutib turdim. O'zimiz tashvishlar bilan o'rab qo'yatdik-da. Xayolda boshqa narsa edi. Salomat bo'ling. Davom etamiz. Yana ikkita tugmachani bosing, ixtiyoring. Kumushxon, keling, mana shu ikkita sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Qanotchiga voucher chiqib ketdi. Crafers'dan Nexia 3 avtomobili chiqib ketdi. Vay, debilar, bular uy ortishalik qilmaydilar-ku, tushungan bo'lsanglar kerak. Maqsad uy, xudo xolasa, xudo xolasa. Xo'sh, lampochka, mikser, elektr choynak qiymati arzonroq, nisbatan arzonroq mahsulotlar bu yo tomonda.
Mana shularni shuna tekislab olsangiz, bu yog'i yirikroqlari qoladi, qimmatroqlari va o'z navbatida dallolarimiz taklif qiladigan sovg'alarni ham qiymati oshib boraveradi. Bitta tugmachani bosing ixtiyoriy. Kumushxon keling. Mana shu bitta sovg'a ham o'yindan chiqib ketyapti. Chang yutgich chiqib ketdi. Rahmat. Xo'sh, chang yutgich chiqib ketdi. Davom etamiz, yana bitta dona tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu sovg'ani ham chiqarib yuboratdilar. Mikser chiqib ketdi. Rahmat kattakon. Rahmat, rahmat. Keling ustoz, keling. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshi keldingizmi? Avvalambor, xush kelibsiz. Bu o'yinni boshlashni qoyil qildingiz. Hayotda ko'rib turdim-da. Mana bitta kichkina savolim bor. Odamlar eshitmasin-ku. Mana shu narsa olasiz-ku, o'yinga chiqib qoladi. 10 millik, 20 millik, 40, var 50 millik narsa olasiz-ku. Sosyetten oyunu çıkıp kalır. Bir yakın kendisi 5 milyonluğun narsa versen demek ki yok deyişi uğrat. Bunu alın. Bu pulmaz deyse de 5 milyon. 50 milyon 5 milyon yakışı yok. Yok şunu etmem de. Ben çünkü düşünmüyor kalıma. O zaman 5 milyonluğun 50 milyon geçe harcat kılınadı. Bir yakın kendisi olmadı kegen payıttı. 5 milyon veriydiyse yok deydi. 5 milyonluğun narsanı olmayayım ben deydi. Meryem siz almayın. Siz almayın. Lekin ben 5 milyonluk narsa etmeyeyim ben. Ben sizge kımmat kımmat narsalardan etmem, sizge kesi kalat. Çünkü benden soğuk o geldi, hali geçi beni esleyordu. Ben sizge bir de kriye uçma açınası veremem. Hoş. Çengi tut veremem. Bir de dazmadan koşup veremem. Eğer yok, rıpası oynayıp koruyu deseyiz, ben lakin yani bir madde kaytarı kesledemem sizge hazır. Kirmaşine dedim. Kirmaşine pilisos dedim. Hoş. Dazmal dedim. Bir de televizör değil. Bir de televizör değil. Ben şimdi cimcilerim miyim koşamam hazır. Minnesi öyle bir top hemen. Hoş. Televizör dedim. Ben şimdi bir de mikrotorkunlu peç veriyorum. 5 tane arzayım. Hop diyseyiz, şu soğukları sizlik yer. Yok diyseyiz, devam ettirirsiniz bunu. Bereket. Buyurun. Rahmet. Bu sizin tanlovizeydi. Bu sizin tanlovizeydi. Selam aleyküm. Yaxshimiz. Menga ham ozgina sahnaga chiqishga imkoniyat beringlar. To'g'ri, ha? Ulug'bek, zo'r imkoniyat. O'sha tog'rani olib qoling. Tog'a, ana. Ana, ana. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar. Sog'olamoqroq bo'lsin. Qani? Nimani somsasi? Oh, Jizzaxning mashhur somsalari. Ana bo'lmasa. Ana. Quruq bo'lmadi. Aha. Chiqishingiz. Oz, shuni. Aka. Hal imkoniyatingiz bor edi-ku. Undan ham kattaroq narsalar yutishingiz mumkin edi. Shunday. Nasib qilgan. Sal ozgina meni kutmaysizmi? Men yaxshi taklif bermaymanmi? Men uncha-munchaga ko'p chiqavermayman. Ko'p ham qatnashavermayman, lekin qatnashganimda zo'r narsalar berardim. Ana bekorga yetishmaydi. Boboy aldi dedi. Mengacha ham bo'lgan ishtirokchilar shunaqa degan. Mana shunaqa deyapman. Yana kelaman-ku. Yana kelasiz, bo'ldi. Bo'lmasam yana kelishingizni kutamiz. Charchamanglar. Rahmat. Ulug'bek Xolmedov, sog' bo'ling. Bu sizni tanlovingiz. Qo'y ko'ramiz. Nima yutgan bo'lardingiz? Xo'sh, o'sha oxirda bosaman deb naq qarab niyat qilib qo'ygan tugmachingiz bor, o'sha oxirda bosasiz, xo'p? Kelishdingiz. Xo'sh, o'yinimiz to'xtadi. Oxiriga yetkazib qo'yamiz-da endi. Ixtiyoriy 4 ta tugmachani bosing. Mana shu sovg'alar ham chiqib ketardi. Kumushxon keling, mana shu 4 ta sovg'ani ham chiqarib yuboradilar agar davom etganimizda.
televizor ham chiqib ketar ekan o'yinimizdan davomida. Gaz plitasi ham chiqib ketar ekan. Havo sovutgichi ham chiqib ketar ekan. Mini pech ham chiqib ketar ekan. Qarang, oho! Qaysi tugmachani oxiri bosmoqchisiz, tushunmangiz, sekin ko'rsatib qo'ying. Bo'ldi. Ikkita tugmachani bosing. Xo'sh, Kumushxon kerak, mana shu ikkita sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboradilar. Mi quloqchilari ham o'yindan chiqib ketar ekan. Davom etganimizda. Uy jihozlari katta to'plami ham chiqib ketar ekan. O, muzlatgich, kiradigan mashina hamda televizor edi. Xo'sh. İmkoniyat yaxshi. Keling, endi 3 ta tugmachani bosing, 3 dona tugmachani. Kumushxon, keling, mana shu 3 ta tugmachani ham bosdilar va sovg'alar chiqib ketardi. Smartfon ham chiqib ketar ekan, telefon ham, qarang. Borgan sari sovg'alar kamayib boryapti. Agar davom etganimizda mana shunday yo'nalishda ketar edik. Lampochka ham chiqib ketar ekan. Ehey! Mana shu joyda lekin zo'r taklif berardim. Ha, ochvalaylik, Ulug'bek, ochvalaylik, ochvalaylik nima chiqib ketar qani? Go'sht maydalik ham chiqib ketar ekan. O'h. Mana shu joyda bitta zo'r taklif berardim lekin sizga. Bitta musiqiy markaz berardim. Kir yuvish mashinasi berardim. Jihozlar to'plamini berardim. Mana ichida qarang. Men aytgan to'plamda xolodilnik bor, gaz plita bor, multivarka bor. Yana shunga bitta pilisos ham qo'shardim mana. Chiqqaningizda, chiqqaningizda. Siz bo'lsa baraka qilib qo'ydingiz. O'sha barakasida gap. Yo'q, shu har doim aytaman, shu boboy ko'ndirib qo'yadi hammani deyman. Sizlar ishonmaysizlar. Xo'p. O'sa Muzaffar aka, mayli, endi so'nggi pushmon o'zingizga dushman dedi-yu, nu lekin yomon narsa tanlamadingiz. Keyin safar kelaman dedingiz, men o'zim ham kelaman yoningizga. Ikkita tugmachani bosing. Kumushxon, keling, mana shu ikkita sovg'ani ham chiqarib yuboradilar. Davom etganimizda albatta. Maishiy texnika kichik to'plami chiqib ketar ekan. Xo'sh. Krafer savati chiqib ketar ekan. Voy. Ha, dada. Qahar. Nima qo'yasan? O'ynayapmiz. O'ynayapmiz. Ab qiynalib ketdi-ku bola yo. Yo'q, zo'r ketyapti. Ye. Zo'r ketyapti. Qani zo'r bo'lsa shu yerdan kirib tomosha qilib chiqing. Nechta bostiring, dada? Qani ayting. Nechta? Nechta. Yo, hozir 3ta bossin. Bitta bosing. Kumushxon kerak, mana shu bitta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboradilar agar davom etganimizda. O'tkirbek. Krafer savati chiqib ketar ekan. Tanlov vis to'g'ri bo'lgan ekan, ha? Ha, yelkamdan to'g'ri adalildi men. Xo'sh, kastim kiyganingda mashina yutardi-yu bular. Ha, bo'lmagan gap ekan. Boshqa qolgin endi. Hali nima deydi? Srok o'tib qoldi. Qizilroq bo'lsin sahar. Yaş qizil bo'lsa yutishi mumkin-da. Xo'p, men shunga ishonib chiqdim bugun. 4 ta tugmacha bosing. Kumushxon, keling, mana shu 4 ta sovg'ani ham chiqarib yuborardilar davom etganimizda. Notebook chiqib ketar ekan. Crafters xos to'plami chiqib ketar ekan.
Fanonga voucher chiqib ketar ekan va 4-chi sovg'a. Elektr choynak chiqib ketar ekan. Demak, multi pishirgich hamda Akfa Midline'ga voucher qolar ekan ikkita sovg'a. Demak, o'sha oxirida bosaman degan tugmachani bossangiz, mana shu sovg'a sizniki bo'lardi agar boyiga 5-ta sovg'a olmagansiz, marhamat. Aziz do'stlar, davom etamiz. Kumushxon keling. Zo'rtova telekanalda boriga baraka televizion o'yini Jizzax viloyati Jizzax shahridan tashrif buyurgan O'tkirbek o'yinimizda ishtirok etdilar. Ustoz taklif qilgan 5-ta sovg'ani olib o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmasdan oxirigacha kelganlarda bugun mana shu loyihamizda mana shu sovg'ani egasi bo'lardilar. Multi pishirgich. Kichkinagina multi pishirgich chop ketardingiz. Bu yerda esa Akfa Midline'ga voucherimiz qolar ekan. Qolma. Siz futbolga qiziqar ekansiz, qaysi jamoaga ishqibozchilik qilasiz? O'zim Barselonaga. Barselonaga. Ha, o'zimizdanchi? Sog'diyonaga. Sog'diyona. Sog'diyona hozir boshqa jamoa talagiz, Sog'diyona emasmi deb o'ylagandim. O'zingiz o'ynab turar ekansiz. O'ynab turamiz. Sog'lar muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshilikka xizmat qilsin. Yaqin insonlaringizga salom tabrigingiz bor, bilaman. Aynan mana shu salom tabrigingizni bemalol yo'llashingiz mumkin. O'sha 4-chi ichida kamera bor, o'sha yerga bemalol gapirishingiz mumkin. Marhamat. Ha, avvalom Jizzaxdan hamma o'rtoqlarga o'z salomimni yo'llayman. Hosillarimiz barakasini bersin. Barchamiz omadimizni bersin. Gap yo, rahmat, rahmat. Chiroyli qarsigilar. Rahmat katakon. Yana kutamiz o'sha gap kelaman dedingiz. Kelaman. Xudo xolasa. Rahmat. Kumushxon sovg'amdan olsangiz. O'yinimiz homiysi Crafter savdo belgisidan. Men Kumushxon chaqirdim. Mana bu qalban Kumushxon. Bu tomoshabinlarimizga topshirsak. Ha, tomoshabinlarga homiysidan. Men lekin shundoq bermayman bu sovg'alarni. Bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Azgina gaplashamiz, imkoniyat bersiz. Xo'p, ayol kishiga nima deb bo'lmaydi? Nima deb bo'lmaydi? Xo'p, mikrofon olaylik. Assalomu alaykum. Aka, marhamat. Ayol kishiga nima deb bo'lmaydi? Ismingizni so'rab bilmaydi birinchi. Ya, ismini so'rab bo'lmasa nima deb murojaat qilinadi? Nima deb? Yoshingiz. Yoshini so'rab bo'lmaydi. Qani o'rningizdan turib ayting. Nima deb bo'lmaydi? Yoshini so'rab bo'lmaydi? Yo'q. Nimaga? Yo'q, ayol kishining ko'ngli yosh bo'ladi-ku. Qo'ysiz. 70 yoshda ham 18 yoshda bo'ladi. Yo'q. Qarang, uylanganmisiz? Uylanib turib bilmayapsizmi javobini? Ey, ayol kishiga nima deb bo'lmaydi? Xo'p, nima deb bo'lmaydi aka? Xunuksiz deb bo'lmaydi. Ayol kishining xunugi bo'lmaydi. Yana bu yerda yosh katta insonlarimizdan so'raymiz. Ayol kishiga nima deb bo'lmaydi? Yoshini so'ramaydi. Yoshini so'rab bo'lmaydi. Yo'q, nima deb bo'lmaydi? Pul so'rab bo'lmaydi. Ayol kishi talab pul so'raydimi? Ayol kishini xafa qilib bo'lmaydi. Biz ayol kishini xafa qilishdan uzoqmiz. Ayol kishiga yo'q bo'lmaydi. Aytdim-ku men. Siz aytdingizmi shu gapni? Men uzr so'rayman bo'lmasa. Men bo'lsam mana shu sizga ana qarshi qatdan keldingiz. Xorazm. Xorazmdan. Ey, salomat bo'ling. Opalarimizga beraylik. Assalomu alaykum. Mana. Oling. Ana. Ana baraka topdik. Ha, menga ozgina sovg'a. Ana, bo'ldi. Xotin ko'rding, men oila parvar yigitman, ana. Yo' demasam ham, lekin sovg'a bilan qaytaman. Sog' bo'linglar. Rahmat. Salomat bo'ling. Kumushxon sovg'amizdan olib chiqib bersangiz, bizani mehmonlarimizga, ishtirokchilarimizga. Xomiyimiz Crafter savdo belgisidan. Boriga baraka televizion o'yini Zo'rtova telekanalida davom etamiz. Keyingi ishtirokchimiz Aqualight yoki Luchem savdo belgisidan mahsulot xarid qilib promo kod yuborganlar ular bugun o'yinda ishtirok etadilar va aynan mana shu homiylarimizdan bugungi o'yinimizdagi va umuman dasturdagi oxirgi ishtirokchi bo'ladilar. Uzoq ketib qolmang. Zo'rtova telekanalda boriga baraka televizion o'yini biz davom etamiz. Galdagi ishtirokchimiz aynan Qashqadaryodan tashrif buyurganlar. Aqualight hamda Luchem savdo belgilari mahsulotlarini xarid qilganlar va ular raqamlar chiqib qo'ng'iroq qildik. O'yinimizda ishtirok etadilar va yurtdoshlarimizga aytib o'tmoqchiman. Aynan mana shu ishtirokchimiz oxirgi ishtirokchi bo'ladilar. Demak, keyingi ko'rsatuvimizdan e'tiboran Aqualight hamda Luchem savdo belgilari o'yinimizda homiylik qilishmaydi. Har narsada hikmat bor, balki yaxshilikdir. Demak, Qashqadaryodan qarshidan tashrif buyurgan Sardor keling, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Yaqin o'tirasiz. O'zingizni tanishtiring Sardor. Men Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanidan Ko'chkak mahallasidan.
Sardor Azim bo'laman. Sardor, siz do'konni ishlatgansiz, a? Shunaqa. Aynan o'sha uy kerak bo'ladigan santexnika mollari do'konda. Shunaqa. Menimcha lampochkani o'sha yerda o'zi olib turib o'chirib, a? Uyga olib turdim. O'sha yerda uyga olib, keyin jo'natdim. Nechta oldingiz? 6 ta. 6 ta. O'zingiz luchi ham 4 takfa. Kimlar kelishdi siz bilan? Men bilan buvam, keyin bolam, bujonim, xolam, xolam qizlari. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Ulug'bek! Bola abi, keling. Hozir. Assalomu alaykum yana bir marta. Assalomu alaykum. Do'stim, yaxshimisiz? Xo'rsiz. Qandir olib kelishibdi. O'h. Ey, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qadamingizga hasanat. O'h, ana. Tandir go'shti. O'h. Sekin, menga ruxsat bermaysizmi? Bundan oldin jizzax soldim. Jizzax somsasi oldim endi tandir. Xullas, bir haftalik ro'zg'orim bor. Rahmat. Charchamanglar. Xo'sh, bizga ishtirokchi tanlab berishingiz kerak. Aynan ishtirokchini biz Crafer savdo belgisidan tanlaymiz. Endi keyin ko'rsatuvimizda Crafer savdo belgisidan 3 ta ishtirokchi bo'ladi. Demak, Kumushxon telefonimizdan olib chiqsangiz. Demak, Kumushxon telefonimizdan olib keling. Keling. Kumushxon har doimidek Art by Sofia modellarini taqdim etgan libosdalar. Sardor, mana shu tugmachani bosib bering. Ana. Assalomu alaykum. Assalom. Va alaykum assalom. Siz Zo'rtava telekanaldan Boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Ismim Muzaffarbek Mirzabekov. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni tanishtirsangiz. Samarqand shahri. Samarqand shahrida. Ismingiz? Mohigul. Mohigul. Siz Crafers'dan shirinlik olmadingiz? Ha. Nima oldingiz? Shokolad. Ha. Kichik shokolad oldik. Kimga? O'zingizga? O'zingizgami? Yo'q, bolalarga. Yo'q, kichkamga, uchirsa. Ha, tushunarli. O'yinimizda ishtirok etasiz, taklif etamiz, kelasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa boramiz, nasib. Xo'p, bo'ladi. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ana, Samarqanddan ekanlar. Kumushxon, rahmat. Omad sizga yor bo'lsin. Rahmat. Boshlanishiga ixtiyoriy 4 ta tugmachani bosing. Ana, Kumushxon kering, mana shu 4 ta sovg'a birinchi bo'lib chiqib ketadi. Kriyush mashinasi chiqib ketdi o'yindan. Havo sovutgich chiqib ketdi. Million so'mlik media parkka voucherimiz chiqib ketdi. Aynan 4 million so'mga xarid qilishingiz mumkin edi. Salfetka chiqib ketdi. Yaxshi, gugurt lampochka va ikkita xuruvlar qoldi. Necha yildan beri ishlaysiz do'konda? 3 yildan. 3 yildan beri. Keling ustoz, keling. Ya, harbiy. Assalomu alaykum. Ey, yaxshi o'g'lim. Qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mehmonlar yaxshi keldinglarmi? Hozir beraman desa quliga, chiqarib qo'yadi yo'liga degan gap bor. Shunaqa, shuni. Demak, baxtingiz bor ekan, bu o'yinga chiqibsiz. Rahmat. Lekin chiqqandan keyin quruq ketishingizni men xohlamayman. Xo'p. Umuman xohlamayman. Darro ko'ndirgan chiqdingizmi? Men taklifga chiqmadim, o'zi. Ya, ikkita bosib ko'rsinlar yana. Ha, taklif yana ikkita bo'lsinlar, bo'ldi. Xo'sh, davom etamiz. Bir dona tugmachani bosing. Kumushxon kering, mana shu sovg'ani ham chiqarib yuboribdilar. Ikki
2 milyon sumli medya parka vaucherimizdan chiqib ketdi. Shu faqat qimmatlarini chiqaravergansiz-da. Arzolar bu yotomonda, lekin qayerga yashilgan buni bilmayman to'g'risi. Do'kondagilar, do'kondagilarga yetdingizmi? Hamkasblarga mana shunaqa chaqirishyapti meni. Lampochkani olib o'tirishdi. Yoningizda o'tirishdi. O'tirishdi. Birinchi bo'lib, birinchi savolligi kimdir seni aldayapti deyshti. Shunga yaqinroq gapirishligi. Kelayotganingizda nima deyshti? Shu omad tilashdi. Nimadir yutgan deb aytishgandir baribir endi. Endi kattaroq narsa olib kelishdi. Kattaroq narsa olib ke, alo dalolning gapiga ishonavurma ha deb deyshti. Vaziyatga qarab. Ha, vaziyatga qarab ishongin deyshti. Tushunarli. Farzandinglar, mana nevarangiz. Kelaman, borga baraka chaqirishdi desa, aya nima dedingiz, to'g'risini ayting. Telefon qildi birinchi bo'lib, menga ishonmadi. Aldayapsan deb o'yladi. Aldayapti, kim bobolari telefon qildi, bu kishi ham. Ey, hazillashyapti-da dedilar. Kim dadasi telefon qilib, hazillashyapti deb o'yladi biz. Haqiqatdan chin ekan, yo'q, chin gapiraman degandan keyin ishondi. Omad hazillashib turadi bu nabarangiz ko'p. Biz ham bilan bu nabaramiz, katta nabaramda. Ha. Ko'p hazillashadimi? Endi omad o'zi nima qiladi? Bu har doim o'ziga omad chaqiraydi-da. Mana kelib qoldi omadi. Omadli ekan. Juda ham omadli ekan. Omadli bo'lsin. Lekin bugun zo'r sovg'a bilan ketadi, Xudo xolasa. Albatta. Qo'lni to'xtatmay, bo'ldi. Buni tugma bosib to'xtatmaylar, Xudo xolasa. Umringiz zo'r bo'lsin. Umringiz zo'r bo'lsin. Nechta navara? Nechta navara bor? 6ta. 6ta. Oh, salomat bo'ling. Davom etamiz. Sardor, 2ta tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu 2 ta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Dazmol chiqib ketdi. Yaxshi. Telefon chiqib ketdi. Juda ham yaxshi. Ha, keling, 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 dedi. Men boya chiqqanimda bildim, omadli bola ekan shu. Ha? Omadli bola ekan. Rahmat. Baraka top. Maynaqa arzon narsalarni chiqarib olaver. Qimmatini chiqaryotibdi. Endi mani takliflarim yetiya. Indamasam hammasini chiqarib oladiganga o'xshayapti. Changyutgich 1. Kir mashinasi 2. Mikrovol to'lqinli pech beraman 3. Xo'sh. Hozircha shu. Bir o'ynaylik, ko'raylik. Baraka top. Ye, men eng yaxshi ko'rgan sovg'am bor. Nima o'sha? Bo'lib pishirgichda. Yejamda non pishirgich. Non pishirgich. Ya shuni ham qo'shib qo'yaman. O'ynab ko'raman desangiz, o'ynab ko'raylik. O'ynab ko'rsan shu yigit. Ha? Yaxshi bo'la ekan-da. Ya bir o'ylab ko'raylik. Ana o'ynab ko'radi. Ya, xarim qanat zo'r. O'ylab ko'rishdan oldin o'ylab ko'rish kerak. Shu o'ylab ko'rib keyin o'ylab ko'rish. O'ylab ko'r, o'ynab ko'raman. O'ylab ko'rsin, mayli. Ha, bo'pti. Hali 100 million so'mlik avtomobil turibdi, Nexus 3 avtomobili. Bittasi chiqib ketsa, o'ylab ko'rish mumkin-da. Shunaqa, shunday. Gap bo'lishi mumkin emas. Ikkita tugmachani bosing, Sardor. Kumushxon keling, mana shu 2 ta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Televizor chiqib ketdi. Mini pech chiqib ketdi. Qo'llab turinglar Sardorni. Gap yo'q. 2 ta tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu 2 ta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. 2-2 yaxshi ketyapmiz. Nexus 3 avtomobili chiqib ketdi, lekin 100 million so'm turibdi. 100 million so'mga bemalol beradi bu mashinadan. Yana qaytimi ham bor. Changyutga chiqib ketdi. Rahmat. Keling Ulug'bek. Keldim. Hop, sal bo'lsa ham o'zingizga kelib oldingizmi? Hali imkoniyatlaringiz zo'r, 100 million so'mlik hali. Oy, sovg'alarimiz bor. Muzlatkich, mikroto'lqinli pech. Xo'p, men sizga nima taklif qilsam ekan? Aha. Qo'lingizni bering.
Sen daha hoş olaydı. Ben sizge teklif kılamam. Yok şart duruyor. Ya hay hay hay. Bereketime bir işe bereket bu muydu? Hop. Aha. Ben sizge teklif kılamam. En kereli boyda bala uçun. Dazmol. Kiyingisi. Mikrotorkli peç. Nime gidip sorendi? Vagi. İr talepte nime kere boyda oge eti? Tayyor avukat. Ha? Tayyor avukat. Ha, ana. Bir gün aldın avukatlanayım. Şunu da salıp mikrofonu tolkulli peçke. Şunu istuval oras. Endi menem edim senin deyik, senem bolar. Sen menin deyik. Menem boyda bogan ben. Hop, keyingi narsamız. Non pişirgeç. Onu men etemem. Farkı yok. Ya az kollar düşüp durur, ben bereke koyma ağzım. Bu şahsi gözümdü ki. Halıda adamın güverimi. Sen git git. Buraya oydan köreli. Kengisi. Kır yuş maşinası. Boyda uçun, cüde kere. Hop. Boyda bir kere. Devam edeyim mi yok ki bu masam? Buraya oydan köreli. Ya, lakin yaksa bir işte narsa ettim. Zor narsa ettim. Ben çıkkanımda faydalanma olayım. Ben boyayım yapırdım. Ben her doymam çıkıyor muyum ben bari gebelik? Çıkkanımda şuna kanka bir sahip olup çıkıyorum ben hazır. Sen sahiliğince dururken her gel çıkacaksın, değil mi? Her gel çıkacaksın. Ya beş de yakışın arsa taklif kıldım leke. Ne mi diyorsunuz? Diyip durayım. Kolejde. Sahiliğini vurgen gen. Kana kana kana. Ye. Hop, ne mi dediğin o zaman? Ben etkenim dazmol bemal aldım. Dazmol dedim. Mikrotolqinli peç dedim. Dazmol nima qiladi bu? Endi kiyimlarni dazmol qiladi. Uylanganmisan? Yo'q. Yo'q, dazmol kerak ekan hozircha. Bor. Ha? G'ijim narsa kiyib yuraveradimi shuncha payt? Qo'ysangiz, endi bo'yda bola ertaga uchrashuvga chiqishi bor. Uy basını karayın, ay mi tak kar. Hadi çakal çakal, teklif kılıyla. Kızım teklif beri. Hop, bir iş görüyor Alif size. İştilikçe? Ben iştir, organ tür, iştirmez, organ tür. Hop. Hoş. Bir de kantanir. Bir de kriyuş makinesi. Smartphone. Üçte zor nazi. Oynayıp kuruştu, haleyem hakkıyız var hocam. Oynayıp kuru Ali. Smartphone'un aptajı bende televizör koşup koyma. De notebook'a mı koşayım? Notebook'ı kattı anıma. Bende notebook bu muydu? Nam pişirgeç böyle. Meyli. Oynayıp kuru ben de kendi hop dişiyem organ geldi. Bol hop bulan. Oynayıp kuru. Ahmet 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 Sardor devam etmemiz. Bitti tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu bitta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Non pishirgich chiqib ketdi. Ana ustozi o'zlari shaxsiy sovg'alari nechta tugmacha bosgisi kelyapti? Tarsni turing. Kitabası göre. Kitabı. Gap buluşun nasıl? Hey, yiğit kişinin söz yerde kalkınca bu kanı şahsın sın deyildi. Doğru mu? Bitti basın. Gelin Kumushxon. Ben şu bitti soğayım çıkıp geçsin. Hasta olmuşa biliriz. Bilesin mi ne diyeceğim? Fuy, ne mi yutar ki ne? Ne mi yutar ki ne? Otur işte de. Ver. Kana. Lafz geçip gitti. Kumushxon to'xtatdi. Yana bitta bosing, yana to'sin, zo'r, zo'r, zo'r ketamiz. Bitta bosing, yana bitta bosing, lampochka. Juda zo'r. Mash gugurt ham chiqib ketsa, agar mash gugurt bo'lsa, men qoyil qolaman. Kumushxon, voy, Kumushxon, to'xtab turing, ham chiqib ketdilar-a. Qizib turganda. Kumushxon, marhamat. Agar mash gugurt bo'lsa, men qoyil qolaman. Muzlatgich ekan. Oho! Notebook so'radingiz, nimaga notebook? İşke mi? Yok uyuyam, oynayışken. İşke. İşke. Geliyle, geliyle. Lekin, yaşı ket olsun o. Ben mi kovatırdım anda? Bir işte şey. Zafer. Ha? Bir de zor taylı var. Ha, kan kan. Bir de tuğma bastırken kendi taylı birim. Bir de tuğma çanı basayım. İhtiyarıyım.
Kumushxor keling, mana shu sovg'ani ham chiqarib yuboratdilar. Notebook kerak ekan bularga, ishga kerak ekan. Bersangiz-chi? Yo'q. Notebook chiqib ketdi. Notebook bering. Chiqib ketdimi? Ket. Ha, sizni serop-u. Notebook qolib ketdi, bo'ldi, tamam, obish. Notebook qarab ketdi. Bilmadim. Hozir men bilaman uni. Men taklifdan aytayman endi. Aldash boshlar, ko'ziga qaramang. Gipnoz qilib qo'yalla. Smartfon. Smartfon. Hop. Televizor 2. Hoş. Kibir yuvuş makinesi 3. Kondisyoner 4. Koşa. Ben şimdi notebook verdim bana. Baraka. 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 O ana. Sardar. Hani 100 milyon ana. Diyor. Sen bana ortak ayırsın. Gepleşiyle. Etiyordum şu narsalan. Doğru yine bende notebook yok idi. Lekin beni hem kundursa bulardı şu narsaki. Lekin yaxshi imkoniyatlar hali bor edi. Sardar Bey yana bir bora tabriklaymiz. Barakasini bersin. Qani? Oxirgacha yana bir ko'ramiz. Sardar tabriklayman. O'zingizga kerakli narsani oldingiz-da? Shunaqa. Gap bo'lishi mumkin emas. To'g'ri qildilar o'zlari uchun. Chunki o'zlari kerakli bo'lgan narsani oldilar. Agar davom etganizda nima yutgan bo'lardilar? Hozir bilamiz. Sardar oxirida bosaman degan tugmachani oxirida bosasiz. Xo'p. O'sha qaysi tugmacha edi? Bosib qo'ymang. Ha, bo'ldi. Oxirida bosasiz, o'sha bosaman deganingizda. Nima yutgan bo'lardingiz? Hammaga qiziq, hammaga qiziq. Ikkita tugmachani bosing. Kumushxon keling. Yana bitta, bitta. Ana. Mana shu ikkita sovg'ani chiqarib yuborardilar. Agar davom etganimizda 100 million so'm chiqib ketar ekan. Ana. Dodamlar uh dedilar. Blender ham chiqib ketar ekan. Davom etganimizda qarang, ey, qiymati arzonlari ko'p qolyapti. Qimmatlarida musiqa markazi bilan gaz plita. Ha. Aya, nima deb o'ylaysiz? Vaqtini to'xtatdilarmi yo yana o'ynash kerakmi? O'zi hal qildi, o'zi biladi. Yo, siz o'ynasin deyotdingiz yo to'xtasin deyotdingiz? O'ynasin demoqchi edim. 100 million chiqib ketgan endi yaxshi ham aytmayman men do'stim. Umringiz sog' bo'lsin. Xo'sh, ana endi to'rtta tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu to'rtta sovg'a ham chiqib ketar edi davom etganimizda. Krafers to'plami chiqib ketardi. Elektr go'sht maydalagi chiqib ketardi. Aqua lighting stabilizator chiqib ketardi. Gaz plitasi chiqib ketardi. Rahmat. Demak, 3 tagina sovg'amiz qolardi. Gugurt, mikroto'lqinli pech hamda musiqa markazi. Bitta tugmachani bossang, bitta sovg'a chiqib ketsin. Ana. Kumushxon, keling, mana shu sovg'ani ham chiqarib yuboradilar-da, oxiri ikkita qolardi. Agar boyiga taklif qilingan sovg'alarni olmaganlarda. Musiqa markazi chiqib ketar ekan. Vo! Gugurt bilan mikroto'lqinli pech qolardi. Hozir o'sha diyetib qo'ygan tugmachingiz bo'lsa, shu sovg'a sizniki bo'lardi. Agar oxirigacha kelganingizda. Kumushxon keling, ay zirtoshlar. Boriga baraka televizion o'yini, Aqualight hamda o'sha ham savdo belgilaridagi mahsulotlarni xarid qilib promo kodni yuborgan Qashqadaryo viloyatidan Qarshidan tashrif buyurgan Sardar o'yinimizda ishtirok etib, taklif qilingan sovg'alarni, o'zlariga yoqadigan sovg'alarni olib o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmasdan oxirigacha kelganlarda bugun o'yinda mana shu sovg'ani yutardilar. Gugurt! Qo'yvorardingiz-da hamma yoqqa. Mikroto'lqinli pech, rahmat. Sardar, tanlovingiz yaxshi bo'lgan ekan, to'g'ri bo'lgan ekan. Qarang.
Agar yo'q deb oyoqistirib turganingizda gugurtgacha bor ekansiz-da. Shunda. Sog'lom boray bo'lsin. Sardor, yaqin insonlarga salom, tabrigingiz bor. Poyla o'tirishni ko'rib o'tirishni o'shalarga yuborishingiz mumkin. Aman to'rtburchak ichida kamera bor. O'sha qarab bemalol aytishingiz mumkin. Marhamat. Shu Qashqadaryoliklarning hammasiga salom. Butun O'zbekistonga, keyin qarindoshlarimga, hammaga, sindoshlarim, Ko'chgay mahallasidagi hamma-hammaga salom tilayman. Gap so'zi yo'q. Sog'lar buyursin, yaxshiligiga xizmat qilsin. Yaxshi xonadonga kuyov bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat Sardor, sog' bo'ling. Sog'lamiz anorsiz Kumushxon. Aynan mana shu sovg'alar bugungi mehmonlarimizga. Bizda homiyimiz Akfalayt hamda Luchem savdo belgilaridan esdalik sovg'alari. Ay zirtoshlar, Zo'rtava telekanalda boriga baraka televizion o'yini edi. Ko'rsatuvni boshda aynan qizil kostyum kiyib kelsam, moshi yutiladi. Oq kostyum kiysam, uy yutiladi degandim. Gap kostyumda emas, gap omadda. Albatta, bu faqatgina bir buyum xolos. Shunday ekan, keyingi ko'rsatuvimizdan ishtirokchilariga, barchalarga omad tilab qolaman. Mana shu yerdan ajoyib sovg'alar bilan ketadir degan umiddaman. O'yinimiz bosh homiysi Crafers savdo belgisi. Crafers bu totli hayot. Crafersni mahsulotlarni xarid qiling promo kod 9600 raqamiga yuborishingiz mumkin va aynan mana shu yuborgan raqamingiz chiqsa biz sizga albatta qo'ng'iroq qilamiz va ko'rsatuvga taklif etamiz. Nasib etsa o'yinimizda ishtirok etasiz. Demak, butun ijodiy jamoamizga kattakon rahmat, hamkorlarimizga ham tashakkurlarimizni izhor qilib qolaman. Nasib etsa bir haftadan so'ng Zo'rtava telekanalda aynan mana shu vaqtda mana shu manzilda diydorlashamiz degan umiddaman. Zero bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketgan emas. Kelasi haftagacha o'zingizni ehtiyot qiling va hamisha sog' bo'ling. Crafers barakali aksiyada barakali sovg'alar. Akfa Lighting mahsulotini xarid qiling va boriga baraka ko'rsatuvining ishtirokchisi bo'lish imkoniyatiga ega bo'ling.